Bolalar, obuna bo'lib qo'yinglar. Atiga 18tamiz. Hech kim obuna bo'lmayapti-ku. Akam уже 35 ta bo'ldi, 35 ta, 35 ta bo'ldi akam. Men haligacha 18taman. Iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar. Mana YouTubedan ketishim aniqroq, bunaqa ketishdi. Artefaktlarga o'xshaman deb o'ylayapman. O'zimni mehnatlarimga siqilyapman. Shuncha qanalarimni to'plab va kanal ochdim va haligacha 18tamiz. Iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar. Shu muammo emas-ku. Mana shu tugmachani bosib qo'yish, iltimos. Hozir men sizlarga akam kanalini ko'rsataman. Va mana akamniki, mana akam kanali dahshat, 35 ta obunachi bo'lib ketgan. Reklama qilib beraman. Akam menikini reklama qilmaydi. Iltimos, obuna bo'lib qo'yinglar. Shortslari atigi 26 ta video, lekin shuncha anavi. Eh, mana men bilan challenge o'tkazgan. Mana. Ovozim chiqaray. Hamma xabarga salom, salom, shahardagi Grande do'stlar. Mana shu Bugun sizlar bola bilan nima? uka bilan shunaqa hamma YouTube'da ko'rgan yashirin blok degan o'yinni o'ynaymiz, do'stlar. Yashirin Narsa. Bo'ldi, birinchiga tur, uka. Shu ekraniga qarab turibman, uka, bunaqasiga krisal qilib polashtirib oldi. O'shancha ekraniga qarab turibman, do'stlar. Uka, birdan uchgacha qaysi biri? Bir, ikki. Akam shu joyda menga krisalik qilgan. O'zi olmos tushishi kerak edi. Birda tanlaganini. Yoki uch. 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 Ikki, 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 ikki. Ikkimi? Ha. Ikki. To'xta, to'xta. Ikkitasini yopib qo'ygan. Ikki. Qolganlarni Qaysiga kiryapti? Ko'rdilar, endi temirni qo'ydi. Qistirish, egri bir qilyapti. Yo, hammaga salom, sizlar bilan shaharlangudak. Qachoq bo'lgan Shaharlangudak Devil Grand, do'stlar. Bugun sizlar bilan mana bu har doimgidek hamma YouTube'da ko'rgan bo'lsa kerak, o'shani qilamiz. Uka, yo'qol, qarama. Ko'r, qarama, ko'r. Yashasin. Chiq, chiq, chiq. Qayerga chiqay? Tak, do'stlar, ko'zimga Va bizani mahalla. Моя, подарил мне Бог. Устал я жить, все обиды. Моя, подарил мне Бог. Ay, bola, obuna qo'yinglar, iltimos. Моя, Messi, Ronaldo моя, подарил. Kommentariyaga yozinglar. Iltimos. Ronaldo deb yozinglar. Ronaldo bo'lsa like, Messi bo'lsa like, Ronaldo bo'lsa obuna. Akam ham eng eski videolar, shorts. Voy, obunachilar. Biza men yo bot video chiqaryapman, yo yaxshi narsa chiqaryapman, yo obuna bo'lmayapsizlar. Iltimos, 18 tani yo ko'paytiraylik, bir qilaylik yoki bo'lsam kam. Menga obuna bo'lganlar hammasini kanaliga o'tib obuna bo'laman. Iltimos, xabarga o'tib qo'yinglar. Obunachilar, shu joyda videoni tugataman. Sizlar obuna bo'lib, like bosib.